İçki işler vazirligi madaniyat saroyi qo'shiq va raqs ansambli jamoasi 2 kun davomida viloyatimizda bo'lib, Qiziriq, Muzrabot, Sariosiyo tumanlari hamda Termiz shahrida o'z konsert dasturlarini namoyish etdi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizdan o'rin olgan. Termiz shahrida tashkil etilgan konsert dasturi davomida viloyat ichki ishlar boshqarmasi tarkibiga kiruvchi sohaviy xizmatlarning maxsus texnikalari, qurol aslahalari hamda tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadining jangovar chiqishlari konsert dasturiga tashrif buyuruvchi mehmonlar uchun namoyish etildi. Ishtirokchilar maxsus texnikalardan foydalanish bilan bog'liq o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Shundan so'ng Termiz shahar kambag'allikni qisqartirish va bandlik bo'limi bilan hamkorlikda ichki ishlar organlariga biriktirilgan viloyat 3-sektor hududida istiqomat qiluvchi uyushmagan yoshlar uchun mehnat yarmarkasi ham tashkil etilib, yoshlarni ish bilan ta'minlash, shu bilan birga ularni qiynab kelayotgan muammolarni ijobiy hal etishga qaratilgan amaliy ishlarga kirishildi. Shuningdek, joriy yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili davlat dasturi ijrosi doirasida Ichki ishlar vazirligi tomonidan otalikqa olingan 1 million nafar yoshlarning madaniyat, san'at va boshqa ijodiy sohalardagi iqtidorlarini namoyon etishlari uchun munosib sharoitlar yaratish va ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil etilgan Dillarda vatan madhi shiori ostidagi Respublika qo'shiq va she'riyat tanlovining viloyat bosqichi g'oliblari ham munosib rag'batlantirildi. İçki işler xodimlari tomonidan tashkillashtirilgan bayram tadbiri bo'lib o'tmoqda. Buning uchun ichki ishlar xodimlariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Yana hamda biz yoshlarning iste'dodimizni namoyish etishimiz uchun ular tomonidan Dillarda vatan madhi deb nomlangan tanlov ham tashkil etildi. Bundan bag'oyatda xursandman. Men ushbu tanlov g'olibasiga aylandim she'riyat yo'nalishida. O'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shu diyorda, mana shu Surxonning farzandi ekanligimdan xursandman hamda faxrlanaman. Konsert dasturida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan elimizning xushovoz san'atkorlari hamda so'z ustalari tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar, dil tortar navolar va hangomalar tashrif buyurgan tomoshabinlarning olqishiga sazovor bo'ldi. Konsert juda oliy darajada. Hamisha mana shu vatanimiz gullab yashnasin, hamisha mana shunday rivoj topaversin. Xizmat saroyi markazimizda respublikamizdan kelgan san'atkorlar kelgan bayram kayfiyati juda ham zo'r, a'lo. Bunaqa konsertlarning bo'lishi biz yoshlar uchun juda ham maroqli va qiziqarli. Bizning asosiy maqsadimiz, vazifamiz shundan iboratki, ichki ishlar organlariga xizmat qilayotgan xodimlarimiz oila a'zolari va ularni o'zlarini bo'sh vaqtlarini mazmunli ta'minlash, oila a'zolarini madaniy xorij chiqarishlari uchun xizmat qilamiz, konsert dastur taqdim etamiz. Konsert dasturimizda asosiy maqsadimiz mana yoshlarimizga bir vatanparvar ruhini singdirish, xodimlarimizni oila a'zolarini taklif etish, viloyatlarda xizmat qilayotgan xodimlarimizni oila a'zolarini ularning farzandlarini dam olishini tashkillashtirish maqsadida konsert dasturlar tashkillashtirganmiz. Mana bugun Surxondaryoda barcha tumanlarda harakat qilib qo'ldan kelgancha xizmat qilishga. Mana kecha biz Qiziriq tumanida, Muzrabot tumanida konsert berdik. Mana hozir Sariosiyo tumanida konsert berib, mana Termiz shahriga tashrif buyurdik. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek, xalqimiz kayfiyati juda ham a'lo. Miriqib, maza qilib konsert tomosha qilishyapti. Biz bundan juda ham xursandmiz. Ichki ishlar organlarida xizmat qilib, xizmat paytida halok bo'lgan xodimlarimizni oila a'zolarini ham taklif etganmiz konsertimizga. Chunki vatan uchun xizmat qilgan, jonini fido qilgan insonlarni xalqimiz ham, vatanimiz ham, ularni hamkasi ham hech qachon unutmaydi. Shuning uchun ularni doimo biz yodga olib turishimiz kerak. Shunday mard, jazir o'g'lonlar bor ekanki, biz yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Konsert dasturi davomida omadli ishtirokchi o'yini ham tashkil etilib, unda g'olib bo'lgan 7 nafar ishtirokchilarga qimmatbaho esdalik sovg'alari ham topshirildi. Yakunda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Madaniyat saroyi boshlig'i podpolkovnik Uchqun Tillayev boshchiligidagi san'atkorlar hamda Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati xizmat vaqtida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari va farzandlari bilan dildan suhbat qurishib, ularga esdalik sovg'alari ulashishdi.